İçki İşler Vazirligi Akademiyasida ve Mudofaa Vazirligi tizimidagi oliy harbiy ta'lim muassasalarida bitiruv marosimiga bag'ishlangan tantanali tadbirlar bo'lib o'tdi. O'tgan vaqt davomida bilim va ko'nikmalarni qunt bilan egallagan o'g'lonlar qalbida bir olam hayajon, ulug' maqsadlar bilan o'z xizmat joylariga yo'l oldi. Tafsilotlar navbatdagi lavhalarimizdan o'rin olgan. Qurolli kuchlarimizda olib borilayotgan islohotlar jarayonida milliy armiyamiz uchun yuqori malakali kadrlarni tayyorlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu esa o'z navbatida milliy armiyamiz saflari keng tafakkurga ega, zamonaviy qurol va harbiy texnikadan foydalanishni mukammal o'zlashtirgan ofitserlar bilan butlanishda muhim o'rin tutyapti. Chirchiq oliy tank qo'mondonlik muhandislik bilim yurtida navbatdagi bitiruv marosimi ham bayramona kayfiyatda boshlandi. Mudofaa vazirligi rahbariyati, davlat va jamoat tashkilotlari vakillari, faxriylar bitiruvchilarning ota-onalari hamda yaqinlari ishtirok etgan tadbirda ilk ofitserlik unvonini olgan o'g'lonlarga diplom va ko'krak nishonlari tantanali ravishda topshirildi. Chirchiq oliy harbiy bilim yurti keyingi yillarda mutlaqo yangi asosda tashkil qilinib, milliy armiyamiz uchun milliy harbiy kadrlarni, eng jangovar ofitserlarni tayyorlashda yetakchi harbiy ta'lim markaziga aylandi. Shu kuni yosh ofitserlarga ezgu tilaklar bildirildi. Davlatimiz tinchligi va osoyishtaligi yo'lida munosib xizmat qilishiga kuch g'ayrat tilandi. Ustozlarimizni ishontirib aytamanki, biz qo'shinlarda fidoilarcha xizmat qilib, zamonaviy armiyamizning jangovar qudratini yanada oshirishga, ko'ksimizga taqib qo'yilgan ushbu ko'krak nishoniga munosib bo'lib, buyuk ajdodlarimiz Amir Temur, Jaloliddin Manguberdi, Temur Malik singari sarkardalarga munosib voris bo'lib, siz kabi va ustozlarimizdek general bo'lishga va'da beraman. O'zbekiston o'g'lonlar, onalardan xalqlarimiz, qonimizda qutlug'lar, bobomdir sohib qiron, baxtiga menga meros, men g'olib, men kuchli, men g'olib, men kuchli. Chirchiq oliy tan qo'mondonlik muhandislik bilim yurtini imtiyozli diplom asosida tamomladim. O'tgan 4 yil mobaynida malakali ofitser kadrlardan olgan bilim ko'nikmalarimizni kelajakda qo'shinlarda albatta qo'llashga harakat qilamiz va shuni ishontirib aytamanki, yurt tinchligi, xalq farovonligi va vatan ravnaqini saqlash yo'lida bor imkoniyatimni qo'llagan holda vatanga uning har qarich tuprog'ini asrashga va'da beraman. Navbatdagi manzil O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlar Akademiyasi. Ushbu nufuzli oliy harbiy dargohda o'tgan vaqt davomida sohani mukammal o'rganib, ofitserlik maqomiga ega bo'lgan bu yigitlar endilikda milliy armiyamizning jangovar shayligini yanada oshirish, qo'l ostidagi shaxsiy tarkibni vatanga muhabbat, sadoqat ruhida tarbiyalash yo'lida o'zlarining munosib hissasini qo'shadi. Qurolli Kuchlar Oliy boshqarmondoni Shavkat Miromonovich Mirziyoyev rahbarligida milliy armiyamizni rivojlantirish va isloh etish bo'yicha ishlar butunlay yangi bosqichga ko'tarildi. Bu yerda Harbiy tibbiyot akademiyasining ilk qaldirg'ochlariga ham diplom va ko'krak nishonlari tantanali ravishda topshirildi. Markaziy Osiyodagi yagona Harbiy tibbiyot akademiyasining birinchi qiz bola bitiruvchisi sifatida nutq so'zlashim mamlakatimizdagi ayollarga qilinayotgan islohotlarning yorqin natijasi deb bilaman. Bizning tomirimizda ham Tomariz, Qurbonjon Dodxoh kabi buyuk ayol qo'mondonlarning qon oqayotganligini isbotlash uchun ham bugun shu yerda sizning qarshingizda turibman. Men bugun O'zbekistondagi eng baxtli onaman deya ayta olaman. Chunki bugun meni farzandim respublikamizdagi eng nufuzli harbiy oliygohlarni imtiyozli diplom bilan tamomlab, bundan tashqari namunali xizmati uchun ko'krak nishoni bilan taqdirlandi. Ilohim, yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Farzandlarimizning mana shunday baxti taraqqiy etib kelayotgan respublikamizda hamisha porlab turaversin. Bundan 4 yil avval O'zbekiston Respublikasi Oliy harbiy aviatsiya bilim yurtiga ezgu orzular bilan qadam bosgan yosh kursantlar bugun yelkasiga leytenant unvonini taqib, osmonimiz musaffoligini asrash, sarhadlarimiz daxlsizligini ta'minlashga tayyor. Ular ustoz murabbiylardan zamonaviy harbiy aviatsiyaning sirlarini mukammal o'rganib, nazariy va amaliy mashg'ulotlarda har tomonlama toblandi. Bilim va ko'nikmalarini boyitdi, mahoratlarini mustahkamlashdi. Tadbirda yurt himoyasidagi sharafli vazifaga yo'l olayotgan o'g'lonlarga yurtimiz tinchligi, xalqimiz farovonligi yo'lidagi mas'uliyatli xizmatlarda ulkan zafarlar tilandi.
Mudofa vazirligi axborot kommunikatsiya texnologiyalari va aloqa harbiy institutini tamomlagan yosh ofitserlar ham milliy armiyamizning jangovar qudratini yanada oshirishga, mamlakatimiz tinchligi, xalqimiz farovonligini munosib himoya qilishga shay. Bugun mutaxassisligi bo'yicha diplom va ko'krak nishonlarini olgan o'g'lonlar qat'iy maqsadlar bilan qo'shinlarga yo'l olmoqda. Albatta, o'tgan vaqt davomida o'z bilim va mahoratlarini boyitib, qurolli kuchlarimiz safiga kirib kelayotgan bu o'g'lonlar Amir Timur, Jaloliddin Manguberdi, Zahiriddin Muhammad Bobur kabi buyuk ajdodlariga munosib voris ekanliklarini amalda isbotlashga ahd qilgan. Ular qaysi bo'g'inda bo'lmasin, yurt tinchligi, sarhadlarimiz daxlsizligi yo'lida mardonavor xizmat qilishida bor kuch va imkoniyatlarini safarbar etadi. Respublika Ichki ishlar vazirligi akademiyasi mamlakatimizda ichki ishlar organlari uchun yuqori malakali kadrlar tayyorlab berishga ixtisoslashgan yirik oliy o'quv yurtlaridan biridir. Tantanada so'z olganlar prezidentimiz tashabbusi bilan ichki ishlar organlarini xalq manfaatlariga xizmat qiladigan professional tuzilmaga aylantirish maqsadida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlarga to'xtalib o'tishdi. Aytish joizki, joriy o'quv yili yakunida kunduzgi ta'lim yo'nalishini tezkor qidiruv faoliyati, tergov, huquqbuzarliklar profilaktikasi faoliyati, ekspert kriminalistika, xizmat faoliyatini psixologik ta'minlash, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash hamda jinoiy jazolarni ijro etish faoliyati mutaxassisliklari bo'yicha 631 nafar kursant tamomladi. Ularga diplomlar tantanali ravishda topshirildi. Yangi O'zbekistonda tinchlik va osoyishtalikni saqlash, fuqarolarning huquqlari, erkinliklari hamda qonuniy manfaatlarini himoya qilish, inson qadrini yanada ulug'lash yo'lida bor kuch g'ayratimni safarbar etib, vatanimga, xalqimga sadoqat bilan xizmat qilaman. Ichki ishlar vazirining buyrug'i bilan 18 nafar a'lochi kursant o'qishni imtiyozli diplom bilan tamomladi. Yana bir nafar kursant esa katta leytenant maxsus unvoni bilan taqdirlandi. Kursantlar egallagan nazariy bilimlarni o'quv jarayoni davomida hududiy ichki ishlar organlarida tashkil etilgan ish o'rganish amaliyotlarida mustahkamlab bordilar. Bitiruvchilar o'quv dasturi bo'yicha yakuniy davlat attestatsiya imtihonlarini topshirib, malakaviy diplom ishlarini muvaffaqiyatli himoya qildilar. Bitiruvchilar yaqindagina o'z oldiga ulkan maqsadlar qo'yib, kelajakda xalqparvar ichki ishlar organi xodimi bo'lish orzusi bilan akademiyaga kelgan edi. Ustozlari tufayli sohaning sir-asrorini o'rganishdi. Bugungi kunda yangi O'zbekistonda xalq manfaatlariga xizmat qiluvchi, fuqarolarning huquq va erkinliklari va qonuniy manfaatlarini muhofaza qiluvchi ichki ishlar organlari xodimlarini tayyorlashda vazirlik akademiyasida innovatsion pedagogik texnologiyalarni qo'llashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu borada xorijiy mamlakatlarning turdosh oliy ta'lim muassasalari bilan imzolangan memorandum asosida professor o'qituvchilarimizning hamda kursantlarimizning malaka oshirishlari tashkil etilmoqda. Shuningdek, Ichki ishlar vazirligi akademiyasida nazariya va amaliyot uyg'unligiga jiddiy e'tibor qaratilib, bugungi kunda amaliyot 60%, nazariya 40% miqdorda tashkil etilmoqda. O'ylaymizki, kursantlarimizning bugungi kunda olgan bilimlari hamda amaliy ko'nikmalari ularning kelgusida xizmat faoliyatlarini samarali tashkil etishga va xalqi, vatani uchun sadoqatli xizmat qiladigan xodimlar bo'lib yetishlariga xizmat qiladi. Tantanali tadbirda bitiruvchilar va ularning ota-onalari ham so'zga chiqib, davlatimiz tomonidan yoshlar ta'lim tarbiyasi yo'lida qilinayotgan keng ko'lamli islohotlarni e'tirof etdilar. Bugun ana shunday oliy maqsad uchun bel bog'lagan bitiruvchilarning yana bir guruhi ona yurt oldidagi mas'uliyatli xizmatga otlanishdi. Shunday qilib, qiziqarli ta'lim jarayonlari, jangovar mashqlar, xizmat ko'nikmalarini egallashdan iborat o'quv mavsumi ortda qoldi. Bugundan ular uchun el tinchligi, vatan osoyishtaligi, hududiy yaxlitligini ta'minlashdek mas'uliyatli xizmat davri boshlandi.